Окмуз.нет прем'єра. Асалам алейкум. Окмуз.нет сайт мен ашади мухлислари. Окмуз.нет. Oxirgi paytda eshitayotgan qo'shiqlarimdan yana bittasi bu Big Trick bo'yicha Everybody qo'shig'i bo'ldi. Okmuz.net sayt ijodkorlariga bundan keyingi ishlarida omad, xotirjamlik, oilaviy xotirjamlik, Ummon guruhi nomidan ummondek cheksiz baxt tilab qolamiz. Iloyim har doim mana shunaqa biz san'atkorlarni xalq bilan hamnafas qilishingizga tilaymiz. Okmuz.net